Uch avlod uchrashuvlari, keng ko'lamdagi tadbirlar, shu tarzda yoshlarni mamlakatda olib borilayotgan islohotlar, inson huquqlarini ta'minlash, aholi farovonligini yaxshilash yo'lidagi xayrli ishlar bilan tanishtiradi. Qolaversa, ularga keksa avlod vakillarining boy hayotiy tajribasini o'rnak qilish orqali kelgusi niyatlari tomon to'g'ri yo'lni ko'rsatadi. Tadbirlarning yana bir manzili Toshkent tumanidagi Oqtom qishlog'i. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan obod qishloq, obod mahalla dasturlari asosida amalga oshirilayotgan ishlar markazlardagi mahallalardan tortib eng olis chekka, ko'p millatli qishloq va ovullar qiyofasini, qishloq aholisi, ayniqsa qishloq yoshlari turmush sharoitini tubdan o'zgartirmoqda. Qishloqlarda zamonaviy infratuzilma shakllanib, yurtdoshlarimizning turmush sifati, buguni va kelajagiga bo'lgan ishonchi yuksalmoqda. Oqtom qishlog'i poytaxt viloyatining Toshkent tumanida joylashgan. Qo'shni Qozog'iston bilan chegaraning shundoq ustidagi ushbu mahallaning ko'p millatli aholisi qardoshlarimiz bilan asrlar davomida devor darmiyon bo'lib bir ariqdan suv ichib yashab kelmoqda. Mazkur qishloqda ham so'nggi yillarda misli ko'rilmagan bunyodkorlik ishlari bajarilgani o'zbek, qozoq, rus, uyg'ur va boshqa millatlarga mansub 3800 ga yaqin yurtdoshlarimiz hayotiga yangilanish va farovonlik olib kirdi. Qishloqda qisqa vaqt ichida zamonaviy uy-joylar, mahalla fuqarolar yig'ini uchun bino, tikuvchilik sexi, sport maydonlari, maishiy xizmat va savdo nuqtalari barpo etildi. 30-chi umumiy o'rta ta'lim maktabi mukammal ta'mirdan chiqarildi. Yo'l, ichimlik suvi, elektr energiyasi ta'minoti bilan bog'liq katta hajmdagi ishlar amalga oshirildi. Ana shunday ezgu sa'y-harakatlar ichida Oqtomda yangi madaniyat markazi barpo etilgani alohida ajralib turadi. Nega deganda, chekka bir qishloqdagi bunday ko'rkam madaniyat, san'at, ma'rifat maskani mahalla ahli birinchi navbatda Oqtomlik yoshlar uchun tarbiya o'chog'i hamdir. Bu yerda rassomlik, musiqa, qo'shiqchilik to'garaklari, kutubxona, kompyuter xonasi faoliyati yo'lga qo'yilgan. Zamonaviy sahna va zal turli anjuman va bayram tadbirlarini shu yerning o'zida tashkil etish imkonini beradi. Shu ma'noda mamlakatimiz bo'ylab yangi O'zbekistonda erkin va farovon yashaylik shiori ostida keng miqyosda o'tkazilayotgan uch avlod uchrashuvlari, yoshlik va millatlararo do'stlik festivallarining navbatdagisi aynan mana shu yoshlik va do'stlik uyi ochilishi bilan uyg'unlashib ketgani chuqur ramziy ma'noga ega bo'ldi. Ilk kundanoq madaniyat saroyi atrofida barpo etilgan xiyobon faxriylar va yoshlar o'rtasidagi muloqotlarga mezbonlik qildi. Madaniyat saroyiga kiraverish yo'lagi bo'ylab tashkil etilgan Toshkent viloyatidagi madaniy markazlar faoliyatiga bag'ishlangan milliy qadriyat va an'analar, san'at va madaniyat, libos va taomlar taqdimotlari yurtimizda hukm surayotgan millatlar aro totuvlik, bag'rikenglik, do'stlik va hamjihatlik namoyishiga aylanib ketdi. 130 dan ortiq millat va illatlarga vatan bo'lmish jonajon O'zbekistonimizdagi milliy rangbaranglik, hamjihatlik va totuvlik muhitini ko'z qorachig'idek asrab avaylab, uni yanada mustahkamlash, ma'no mazmun jihatidan boyitishda bunday do'stlik va yoshlik anjumanlarining ahamiyati beqiyos albatta. E'tiborlisi uch avlodga va turli millatlarga mansub yurtdoshlarimizni bir davraga jamlagan didor onlari, samimiy suhbatlar avlodlar o'rtasidagi rishtalarni mustahkamlaydi. Ezgu an'analar bardavomligiga xizmat qiladi. Сырдың бойын ежелден шайлаған, өзбек қазақ қатар қонған бай далам, халықтардың достығының айғағы бүгінгі күн мерекеде жайнаған. Мен Есқұлова Азиза Алмас қызы, Өзбекстан Республикасының азаматшасымын. Өзбекстанда 130-дан астам ұлт және ұлыс өкілдері тату-тәтті өмір сүреді. Менің ұлтым қазақ. Мен 2020 жылы Өзбекстан Республикасы Ташкент облысының Ташкент ауданына қарасты 29-шы қазақ мектебін бітіріп, Низами атындағы Ташкент мемлекеттік педагогикалық университетінің қазақ тілі және әдебиеті бағытына бірінші орындағы грантпен оқуға түстім. Президентіміз Шавкет Мирамонович Мирзиёевтің еліміздегі тәлім бағытына және жастар саясатына аса үлкен мән беріп отырғанын ерекше қуанышпен айтып өткім келеді. Елбасымыз тарапынан біз жастарға беріліп жатқан мүмкіндіктер біздің болашағымыздағы үміттерімізді одан әрі жетілдіріп, ізгі істердегі сенімімізді нығайтуға түрткі болуда. Әрине осы мүмкіндіктерден кең пайдаланған түрде мен де қазіргі күнде жоғары оқу орнында өз тілімде сапалы білім алып жатырмын. Президентіміз тарапынан бізге беріліп жатқан мүмкіндіктерден дұрыс пайдаланып, президентіміздің үмітін ақтайтын, отанымыздың гүлдеп жайнауына өз үлесін қосатын ірі тұлға болуға өз сөзімізді береміз.
Madaniyat saroyi bilan yonma-yon joylashgan zamonaviy tikuvchilik sexi faoliyati ham aynan qishloq yoshlari avvalambor xotin-qizlarimizga yaratib berilayotgan imkoniyat va sharoitlar hosilasi ekani aytib o'tildi. Prezidentimiz tomonidan O'zbekiston yoshlariga tili, diniyu millatidan, markaz yoki olis hududda yashashidan qat'iy nazar aholining barcha qatlamiga mansub fuqarolarga birdek har tomonlama e'tibor va g'amxo'rlik ko'rsatilayotgani tadbir jarayonlarida yana bir bor e'tirof etildi. В Узбекистане за последние годы очень активно развиваются межнациональные отношения. O'zbekistonda so'nggi yillarda davlat tomonidan millatlararo munosabatlarga va madaniy markazlarga qaratilayotgan e'tibor ortib boryapti. Rus, tatar, boshqirt va O'zbekistonda yashayotgan boshqa ko'plab millat vakillariga juda ko'p ko'mak berilmoqda. Biz bundan faqat xursandmiz. Bag'rikeng O'zbek zamini 100 yillar davomida turli millat va elat vakillarini birlashtirib kelyapti. Madaniyatlarning bunday uyg'unligi va hamohangligi madaniy rang-baranglikni, o'zaro do'stlik va hamjihatlikni yanada boyitadi. Shu kuni yangi madaniyat saroyi zali anchadan buyon jonli konsert va ijrolarga tashna bo'lib kelgan oqtomliklarni o'z bag'riga oldi. Sahnada betakror o'zbek san'ati jozibasi, turli millatlarning o'ziga xos madaniyatini aks ettiradigan dilrabo kuy va qo'shiqlar namoyish etildi. Xiyobon atrofida tiklangan yana bir sahnada ijro etilgan badiiy chiqishlarda qishloqlarning yangilangan manzarasi, yoshlik va do'stlik tushunchalari madh etildi. Milliy madaniy markazlar faollari, O'zbekiston qahramonlari, davlatimizning yuksak mukofotlari bilan taqdirlangan yurtdoshlarimiz, mehnat faxriylari, yoshlar bir so'z bilan aytganda keng jamoatchilik jam bo'lgan so'lim xiyobonda davom etgan muloqotlarda, badiiy chiqishlarda turli millatlarga mansub uch avlod vakillarining o'zaro qaynoq munosabati va mehr oqibati yaqqol sezilib turdi. So'zga chiqqanlar davlatimiz rahbari tomonidan keyingi yillarda olis qishloq va ovullar milliy madaniy markazlarga yoshlarga amalda ilgari hech qachon kuzatilmagan darajada ulkan g'amxo'rlik, kuchli e'tibor ko'rsatilayotganini alohida ta'kidladi. Mana qarang, qanday go'zal bir madaniyat saroyi tikilgan. Ichiga kirsang hamma standartlarga to'g'ri keladigan. Men o'ylaymanki, shu madaniyat saroyi kelajagi ham parlak, bir yerde bizde yaşlarımız icadını ifade etdi, keladi bir yerde konsertler uyuşturadı, madani dasturlar utkızadı. Her doim prezidentimiz öz nutqida eşitamiz, halk razı bo'lish kerak, halk razı bo'lish kerak. Men aytmoqchiman ki, barcha millat va elat vakillari nomidan, hurmatli prezident, halk sizden ming razı. Haqiqatan ham xalqqa shunaqa diqqat, e'tibor qaratganingiz uchun biz har doim siz bilan birgamiz. Men aytmoqchi bo'lganim, oldindan mana bir O'zbekiston shu rayonda 15 yil raykom sekretari bo'lganman. Buni biz hurmatlaymiz. Mana bu joy chekka eng hududimizni eng chekka chegara joyi bo'lgan. Odamda oyog'i yetmagan dedik. Kattalarda oyog'i umuman yetgan emas. Mana hozir qarang, Shavkat Miromonovichni qilyapgan shu tashabbusini, qilyapgan ishini oqibati mana shu joylar hozir gullayapti. Mana hozir kelib ko'rib hayratga tushib qoldim. Sababi odamlarda ichki dunyosi, odamlarda tushunchasi, odamlarda intilishi mutlaqo o'zgaryapti. Odamlardagi ijod olqa bosyapti. Ko'rib turibman xalqni ko'zida shunaqa sevinch, quvonch. Mana hozir biz kecha borib yangi bo'lgan bog'ni ko'rdik. Bog'ni ko'rib hayratda qoldik. 4 oy mobaynida xalqni ichki dunyosi, xalqni g'ayrati, shijoati, ularning tushunchalari mutlaqo boshqacha bo'lib, qarang, bog' dunyoda yo'q bog'lardan bittasi bu. Bu men aminmanki ertaga shu bog'da yoshlarimiz, bolalarimiz o'sha yerda dam oladigan, o'sha yerda sayr qiladigan, o'sha yerda fikrlarini rivojlantiradigan joylar bo'ladi. Bilasizmi, mana shu yoshlarga berilayotgan imtiyoz biz yosh bo'lgan vaqtimizda mutlaqo bo'lgan emas. Biz narsalarni bilgan emasmiz. Hozir endi yoshlarga barcha imkoniyatlar eshiklari ochilgan. Prezidentimizni o'zi turibdi g'oyani beshlar. Demak, u kishiga kamarbasta bo'lib yoshlarimiz yana ham jipslashib, yana ham birlashib, bo'layotgan ishlarni jo'shqinroq, yuqoriroq ko'tarish kerak.
Şunda biz respublikamız albatta yutuqlarga erishadi. Men aminman. Yana 5 yildan keyin bu respublika tanib bo'lmagan darajada o'zgaradi. Chunki mana hozir keyingi 5 yilda qilingan ish bilan oldingi yillar solishtirsak yer bilan osmoncha farqi bor. Chunki odamlarda hammasini huquqini o'ziga berilyapti. Ijod qilgin, o'zing ko'rsatgin, mehnat qilgin deyilyapti. Mana shuning o'zi yoshlarga juda katta g'ayrat, kuch, ilhom beradi. Shuni o'zi bilan yoshlarimiz mana biz ko'ryapmiz. Olimpiadada bo'lgan ishlarni ko'ryapmiz. Bu bilasizmi, buni o'zini aytishga oson. Lekin o'sha olimpiadada ham yoshlarimiz g'ururlanib, kuch bilan ruh olib, shu g'alabaga erishish o'zi bo'lmaydi. Shuncha o'ylaymanki, yoshlarimiz bundan keyingi bo'ladigan ishlarda ham oldinda kamarbasta bo'lib, kattamiz yonida xizmat qiladi. Yoshlar yangi O'zbekistonning tayanchi va suyanchi. Bugun yurtimizda yuksak sur'atlarda kechayotgan tarixiy yangilanishlarni davom ettiradigan, amalda uning ijrosini ta'minlaydigan qudratli kuch. Ularga bildirilayotgan katta umid va ishonch yigit-qizlarimizga g'ayrat va shijoat baxsh etmoqda. Toshkent tumanida 12 ta millat bor ekan. Viloyatda 100 ta millat. Ana shu millatlar aro hamjihatlikni, millatlar aro do'stlikni, millatlar aro mehribonlikni, millatlar aro oqibatning mevasini mana bayram shukuhi. Bu yerda na o'zbek, na qozoq, hamma millat baravar. Bu O'zbekistonga xos. Toshkent tumanida bo'layotgan islohotlar bu so'z bilan ifodalash qiyin. Bu shifoxonalar, bu maktablar, madaniyat markazi ochildi. Madaniyat markaziga qirg'iz ham kiradi, o'zbek ham kiradi, Abdulla Qodiriy ham o'qiydi, Abay ham o'qiydi. Ana shu ulug' joyda, ana shu ulug'ni 30 yillik bayram sovg'a qildi. Bayramni kim sovg'a qildi? Alloh degin, muhtaram prezidentimiz. Nimaning sharofatiga? Tinchlikni va salomatlikning sharofatiga. Madaniyat markaziga kirdim. Bu yerdagi kitobxonalar, kutubxonalar boshqasi asosan yoshlar va yoshlar va yoshlar. Chunki kelajagimiz yoshlar qo'lda de. Mana prezidentimizning asosiy shiorlari yoshlarga biz yo'l beraylik. Yoshlar to'karsin. Chunki yoshlar bizning izdoshimiz, bizning kelajagimiz. Ana endi bizning vazifamiz. Biz yosh ulug'lar yoshlarga o'g'it berishga, yoshlarga nasihat berishga, yoshlarga maslahat berishga, yoshlarga respublikamizda qilinayotgan ishlarni hujjatni ko'rsatib berishimiz kerakki, ular prezidentga, vatanga yelkadosh bo'lib, vatanni hijot qiladigan, vatanni avaylab qo'lda ko'taradigan arboblar bo'lib chiqish kerak. Darhaqiqat, amalga oshirilayotgan islohotlarning barchasi yoshlarga qaratilmoqda. Bunga misol qilib aytishim mumkinki, bu qurib bitkazilgan madaniyat markazi, sport kompleksida aholi dam oladigan maskanlari, bu yoshlarimizga yaratilgan imkoniyatlarning biri desam adashmagan bo'laman. Hozir shu sahnada ming bir hayajonda turar ekanman, yurtboshimni bir iboralar yodimga tushib ketdi. Doim nutq so'zlaganlarida, yoshlar bilan uchrashganlarida bir so'zga juda ham urg'u berib o'tadilar-da. Ya'ni meni tayanchim, meni ishonchim yoshlar. Ertangi kunning kelajagi yoshlar. Mana shu bizga juda ham katta bir kuch berib kelmoqda-da. Prezidentimizga aytmoqchimanki, bizga berayotgan ishonchlarni a'lo darajada oqlashga, yangi O'zbekistonni, yangicha g'oyalar, yangicha islohotlar bilan yo'llarida kamarbasta bo'lib, yangi O'zbekistonni qurishga va'da beramiz. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ishlar, bu kabi ma'naviy ma'rifiy tadbirlarning tashkil etilishidan maqsad ertamiz egalarini vatanga bo'lgan muhabbatini oshirish, bu kunlarga shukrona aytib, kelajak uchun munosib voris bo'lishga ma'naviy kuch bag'ishlash. Zero, berilayotgan imkoniyatlardan oqilona foydalanayotgan yoshlar yangi O'zbekiston kelajagidir. Oh,